ana biz bordik. Laylak qachon bitta oyoqda turadi? Bitta oyoqda turgisi kelgan payt turadi. Bir kilo tosh og'irmi, bir kilo paxta? Ketdi. Nimaga qaradingiz? 3 ta savolim bor. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bizada shart bor edi. Sizga pul yetib olasiz, pul. Registon maydoniga kiramiz. Yo, shiganani yo'q. Shu qaytamiz, o'yin deymiz. Mana aka. Chislang qattiq. Xonimiz begim. Palov? Ya, palov. Palovni yaxshi ko'rar ekan. 50 ming so'm mukofot. Qo'l masalangiz bitta qo'shiq aytamiz. 50 ming yutib oldingiz. Tez kunda chiqadi. My5 telekanali.